Xabaringiz bor, 2022 yil boshidan barcha shahar va tumanlarning har bir mahalla fuqarolar yig'inlarida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari ish boshladi. Navbatdagi lavhamizda ularning dastlabki ish jarayonlari, asosiy vazifalar haqida so'z boradi. Mahallalar barcha islohotlarning boshlang'ich bo'g'iniga aylangan. Ha, hamma harakatlar mahallalardan boshlanmoqda. Xabaringiz bor, 1-yanvardan boshlab respublikamizdagi barcha shahar, qishloq, ovullarda mantiqqa ko'maklashish, kambag'allikni qisqartirish hamda aholini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha tuman shahar hokimlarining vakillari ish faoliyatini boshladi. Xo'sh, bu mexanizm qanday ishlaydi? Oldindagi rejalar, vazifalarni ular qanday taqsimlab olishdi? Asosiy maqsad bu yerga kelib ish o'rnini band qilish emas, qidildan mehnat qilib bu kadrlar ga juda katta umid bog'landi. Hokim yordamchilarga juda katta motivatsiya berildi. Bizda imkoniyatlar cheksiz. Bo'lmasligi kerak bizda ishsiz fuqaro. Hamma ish bilan ta'minlangan bo'lish kerak. Bu mexanizm O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan imzolangan mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi farmon mohiyatida aks etgan. Unga ko'ra hokim yordamchilarining asosiy vazifalari va faoliyat yo'nalishlari quyidagicha belgilandi. Ya'ni hokim yordamchisi mahalladagi ijtimoiy-iqtisodiy holatni xonadonbay o'rganish, mahallaning iqtisodiy rivojlanishini ta'minlash, doimiy daromad manbayiga ega bo'lmagan va ishsiz aholini kasb-hunar va tadbirkorlikka o'rgatuvchi o'quv markazlariga yo'naltirish, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kirgan yoshlar va xotin-qizlarni bo'sh ish o'rinlariga joylashtirish, oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kreditlar olinishiga ko'maklashish, aholi tomorqalaridan samarali foydalanishni tashkil etish, tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishga to'siq bo'layotgan muammolarning hal etilishiga ko'maklashish singari vazifalarga mas'ul sanaladi. Toshkent viloyatida 1014 ta mahallada tayinlangan nomzodlar yangi lavozimlarda ish boshladi va biz ayni vaqtda Ohangaron shahridamiz va hududdagi eng olis nisbatan kam ta'minlangan aholi ko'proq istiqomat qiluvchi Birlik mahalla fuqarolar yig'iniga yo'l oldik va yangi lavozimga tayinlangan hokim vakili faoliyatini o'sha yerdan o'rganishni boshlashni ma'qul ko'rdik. Avvalambor birinchi o'rinda ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlash maqsadida tikuvchilik sexini barpo qilish bilan ishimizni boshladik. 25 ta kam ta'minlangan oilalarimiz mavjud. Choraklarga bo'lib olganmiz 4 ta chorakka. Birinchi chorakda qiladigan vazifamiz har bir xonadonni muammolarini aniqlab, xatlovlardan o'tkazib, ish bilan ta'minlash. Sanoat hududi hisoblanadi. Bizda imkoniyatlar cheksiz. Bo'lmasligi kerak bizda ishsiz fuqaro. Hamma ish bilan ta'minlangan bo'lish kerak. Qo'shimcha investitsiyalarni jalb qilmoqchimiz. Biz o'zimiz takliflarimizni beryapmiz tadbirkorlarga. Qolgan mahallalarda yoshlarini ham ish bilan ta'minlash masalalarini ko'ryapmiz hozirgi kunda. Aholini muammosini to'g'ridan to'g'ri hokimga olib chiqadigan yoki to'g'ridan to'g'ri tashkilot rahbarlariga masala qo'yish sal qiyinroq edi mahalla raisiga. Hozir unda hokim yordamchisi degan katta bir qanot keldi. Xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari bor edi, tomorqa obodonlashtirish bo'yicha o'rinbosari bor edi, lekin uyushmagan yoshlar bilan kim ishlaydi degan savolga hech kim javob bera olmasdi. Yurtboshimizni bu tashabbuslari bilan tadbirkorlar, iqtisodchi odamlari ichidan tanlab olindi. Bu kadrlarga juda katta umid bog'landi. O'sha hokim yordamchisi, mahalla raisi, yoshlar agentligi bir jamoa bo'lib bir maqsad sari insonlarni uyiga daromad olib kelish, insonlarni daromad olishida yangi manba yaratishga bel bog'laganmiz. Katta komanda bilan ishlayapmiz. Masalan, Ohangaron shahariga 21 ta mahallaga 21 ta hokim yordamchisi, 21 ta yoshlar vakillari keldi. Bu degani 42 ta odam yana qo'shimcha komandaga qo'shildi. Ya'ni juda katta komanda bo'ldik. Har bitta xonadonga hokim yordamchilari bilan birgalikda kirib borilib, xatlovdan o'tkazildi. Jami 1800 ta ishsiz chiqqan bo'lsa, xatlov natijasida hokim yordamchilari qayerga ishga joylashtiradi, qaysi tartibda joylashtiradi va qanaqangi kadrlar bizga yana kerakligini hozir shular ustida bosh qotirishyapti va aniq chora-tadbirlarni ishlab chiqazildi. Hokim yordamchisining juda ko'p vakolatlari bor. Ya'ni o'sha kredit berishiga tavsiyanoma beradi, kimga kredit berish yoki qo'liga berilgan mablag'ni qaysi sohalarga ishlatish, o'sha mahallada nima muammo borligini avval shahar muammosini hokim o'rgangan bo'lsa, endi mahallabay muammolari hokimga yetkazib beruvchi bir xalq bilan hokim o'rtasi yo hokimiyat o'rtasi, davlat o'rtasi juda mustahkam ko'prik bo'lyapti bu. Toshkent viloyatidagi jami 1014 ta mahallaga tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish maqsadida jami 937.3 milliard so'm mablag' ajratish belgilangan. Jumladan, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun 93 milliard so'm, saxovat va ko'mak jamg'armasi 36 milliard so'm, ayollar daftari jamg'armasidan 32.4 milliard so'm, yoshlar daftari jamg'armasidan 32.4 milliard so'm,
Har bir oila tadbirkor dasturi doirasida 720 milliard so'm mablag'lar ajratiladi. Olmalida ham kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligi va tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash borasida yangi lavozim egalari, hokim yordamchilarining aniq maqsadlari bor. Uvaysi va Olmaliq soy mahallalarida boshlangan amaliy ishlar bunga misoldir. Men hozir har kuni ertalabdan boshlaydi hokim yordamchilari savollar bilan u bank nima qiladi, bu mahallada nima ish qilishimiz kerak, mamlaqa masalani qanaqa yechishimiz kerak, yonib ishlab yuribdi hokim yordamchilari. Mana misol uchun Olmaliq soy mahallasida shahrimizdagi eng katta mahallasida turamiz. 950 ta xonadon bor, 4014 nafar aholisi bor. 112 nafar ishsizlar aniqlandi. Bitta ko'chani biz parandachilikka ixtisoslashtirdik. 18 ta xonadon rozichiligini berdi. Shu 6 eng kamida 6 sut hovlisi bor ekan. 18 ta xonadonga tovuqchilik qo'yadigan bo'ldik. Yem yetkazib beruvchi ularga alohida shoxobchani hozir rejalashtirib qo'ydik, konteynerdan yasadik. Uni ham kredit asosida bitta tadbirkor o'zini taklifini berdi. Xuddi shunaqa 8 ta xonadon kurkachilikka yo'naltiriladigan bo'ldi. 10 yildan beri tadbirkorlik qilaman. Qo'limda 25-30 ga yaqin yoshlar ishlaydi. Menga bu asosiy maqsad betga kelib ish o'rinda zand qilish emas, tutqidildan mehnat qilib shu mana shu mahallada qanday imkoniyatlar bo'lsa, hozir o'rganib chiqdik. 10 ga 20 ga yaqin bo'sh obyektlar aniqlandi. Biz o'sha obyektlar egalari bilan suhbat qildik. Bir yillik o'zimizga ish rejasini qilyapmiz. Qaysi obyektda ishlab chiqarish mumkin, qaysi obyektda savdo-sotiqni yo'lga qo'yamiz, qaysi obyektda tikuvchilikni yo'lga qo'yamiz. Hammasini hozir o'rganib, ish rejasini qilyapmiz. Ikkita joydan 4 ta do'kon qurilishi ishlari 5-10 kun ichida boshlanadi. 4 ta do'konda 4 tadan 5 tadan odam ish mehnat qilgan taqdirda 20 taga yaqin odam ish bilan band bo'lyapti. Bu mexanizmni yo'lga qo'yishdan maqsad mahallada hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi sifatida yangi ikkita ish o'rni yaratish emas, balki ikki yetakchi lider tayinlash orqali hammani ishli, daromadli qilish. Davlat tomonidan ko'rsatilayotgan moddiy ko'mak mahalladagi haqiqiy muhtoj qatlamga yetib borishini ta'minlash. Haqiqatan puxta o'ylangan, uddasidan chiqilsa, natijasi butun elga manfaat keltiradigan umidbaxsh tashabbus.